assalomu alaykum o'zbek futbolining ixlosmandlari milliy bom kanaliga xush kelibsiz ayni damda o'z layklarini bosayotgan obunachilarimizga minnatdorchilik bildiramiz eng so'nggi futbol yangiliklarini o'tkazib yubormaslik uchun pastdagi obuna bo'lish yoki подписаться tugmasini bosib qo'ying siz tayyor bo'lsangiz biz boshladik xabaringiz bor o'zbekiston Superligasi 5 turdan o'rin olgan bahsda navbahor jamoasi o'z maydonida sug'diyonani qabul qiladi klub matbuot xizmatining xabariga ko'ra lovchinlar mazkur o'yinga tayyorgarlikni bugundan boshlagan jamoa a'zolari bugun kechki payt Samuel babayan boshchiligidagi murabbiylar shtabi qo'l ostida markaziy o'yingoh zaxira maydonida mashg'ulot o'tkazishdi eslatib o'tamiz navbaxo'r sug'diyona o'yini 26 aprel kuni namangandagi markaziy stadionda soat 18:15 da boshlanadi voqealar rivojini kanalimiz orqali kuzatib boring siz bilan milliy bom kanali bo'ldi sog' salomat bo'ling